Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Dead Hasan. Hammalarga xush kelibsizlar bugungi videomizga. Do'stlar, bugungi videomizda Rust o'yinidan bo'ladi. Agar Rust o'yini sog'inganlar bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar va qanaqadir fikringlar, qanaqadir taklifingiz bo'lsa, videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmasin do'stlarim. Kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'ying do'stlarim. Yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, mana shunday yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Hammalarga xush kelibsizlar do'stlar. Mana va nihoyat Rust o'yini yana bitta videomizni shedevralni videomizga xush kelibsiz deb qolamiz. Bo'lmasa maza qilib o'rnashib olamiz, yonimizga har xil vkusnachkilardan olamiz va maza qilib tomosha qilamiz videoni. Maroqli xordiq, hammalarga sog'salomatlik. Bo'lmasa like bosib qo'ygan bo'lsangiz, hammalarga kattakon rahmat. Bo'lmasa biz videomizni boshlaymiz. Do'stlar, bugungi videomizni hamkori APGUZ do'koni do'stlar. Agar maza qilib mana shunday topvi o'yinlarni, topvi kompyuterlarda o'ynamoqchi bo'lsangiz, APGUZ do'koniga murojaat qilinglar. Hamma ma'lumotlar video opisaniyasida bo'ladi. Albatta, kirib, bemalol APGUZ saytidan dastavka yoki o'zingizlar borib, bemalol zakaz qilib, terdirib, chotki kompyuter yig'dirsangiz bo'ladi, do'stlar. Hamyon bob va glavniysi ishonchli do'stlar, garantiyasiga shunday 100%, 1000000% bemalol garantiya bera olamiz. O'sha uchun APGUZ'ga murojaat qilinglar, topvi kompyuter yig'diringlar. APGUZ number 1. Mana do'stlar, Rust o'yiniga ham kirib oldik. Hammalarga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun yana Visualiyamizdan davom ettiramiz. Uyquroyotgandir. Xo'p, nima deydi? Hozir Visualiyamizdan davom ettirishdan oldin eslatib o'tamiz. Bu Visualiyamiz do'stlar juma kuni streamda boshlangan edi. Agar ko'rmaganlar bo'lsa, stream kanalimizda video opisaniyasida bo'ladi. Albatta, kirib o'shatdan ham ko'ringlar. Har xil uylar qurganmiz, ishkallar bo'lgan, ujani vibe'dan boshlangan yangi. O'zi har juma vibe bo'ladi bu yerda. O'sha vibe'dan boshlab uylarni qurib, har xil divizionlar qilganmiz, har xil narsalar qilganmiz, xullas, Visualiyani qilganmiz. Hozir mana Visualiyada o'sha jumadan 2 kun o'tib, mana yakshanba kuni yana kiraman. Nima gap, nima so'z? O'sha video olishga kirdim mana. Hozir ko'ramiz uyimiz qanaqa ahvolda do'stlar. Mana do'stlar, hozir uyimiz mana esingizda bo'lsa, endi ko'rganlar bo'lsa streamda biladi bu uyimiz mana. Mana uyimiz soppa-soq. Mana soppa-soq. Qorasida hamani chiki-chiki, o raid botsan narirodi. Lekin uyimiz raid bo'lmagan bo'lsa, uyimiz raid bo'lmagan, uyimiz gnit bo'lgan, gnit. Gnit endi ruschasiga gnit deyiladi. Nima deydi? O'zbekchasiga endi bu uyimiz parchalanib ketgan, xuddi yemirilgan xullas. Shkopimizda metal qolmagan ekan, o'sha metal qolmagani sababli shu metaldan qurganmiz uyimizdan o'sha azichasi nima deydi, parchalangan uyimiz. Hozir mana kirganimda o'zi gnit qotgan ekan uyimiz. Mana hozir metaldan sof qo'ydim. Bu yerni 2 kunlik yetadiganlik qilib bemalol mana hozir ko'pchilik buni mana chetdan qarasa o'zi raid bo'lgan uyga o'xshatadi. Ko'rasizmi buni? Raid bo'lgan uyga o'xshab qo'ya qanaqadir. O'sha uchun haligacha mana hamma uylar yonimda uylar raid bo'ldi. Aynan mana shu uy do'stlar raid bo'lmayapti. Qoyilmisizlar? Rasligi lifehack. Azicha nima deydi, metal olib tursanglar, mana uy azicha parchalanadi, xuddi raid bo'lganga o'xshab qoladi. Keyin bo'ldi. Uyga hech kim tegmaydi do'stlar. Mana o'zingizlar ko'rgansiz, mana zaborlar bilan pon o'rab qo'yganmiz. Keyin bo'ldi, men endi azicha babilgan anaqa uncha ishonch yo'q bu uyga. Mana bitta eshik, mana ma'lumotda bitta bissi bo'ldi shu yopoqsana. U ba'mi eshiklarni bizish, uni problema emas. Keyin mana bitta, ikkita bo'lsa, ular uchta. Opoqsin 3ta mana garajkamizni bizishsa bo'ldi shu bilan opoqsin xuladi degani bu. O'sha uchun do'stlar mana azizcha nima deydi, mayli yana bitta katta uy quraman deb bitta katta uy qurdim. Lekin afsuski u katta uy qurganlari mana qiga nima deydi, odamni olaylik. Tak. Keyin bitta mana spalim shoyka olamiz. Bo'ldi. Hozir katta uy qurganman. Endi bam uyga barga ishonch yo'q deb o'zim katta uy qurganman, lekin o'sha katta uy qurayotganimda zapis bo'lmapti, nimagadir bilmayman. Mana kompyuter o'zi qotdi, sal endi ancha ishladi kompyuter, ancha o'ynadim. O'shancha do'stlar, anaqa bo'lgan, azizcha nima deydi, kompyuter charchagani uchun men bitta perezagruzka berdimda mana videoni olishni boshladim do'stlar. Bir kamida 2 soatlik, 3 soatlik material videoga olinmagan vabshe. Uy qurayotganlar ham, uyga resurslar yig'otganlar ham mana bu yerda hozir. Buni olamiz, tak. Ya buni qo'yamiz. Bo'ldi. U hozir qayerga keldi deb o'ylashingiz mumkin. Hozir bir daqiqa tushuntirib o'taman. Bo'ldi bu. Shu
koyamız bu arada. Hop. Şimdi tayyor musun dostlar uyumu görüşke? Ta-da-da-daaan. Hiç kim yok. Öyle dostlar benim ama biz hani uyumuzu. O zaten asarojunu uyutamız çünkü lavuş yok o gibi mantı. Tayyor musun? Kettu. Böyle uyu abzorunu kılamızı. Uzun ve lavuşka gibi uzun çıktım bari. Şikav koydum bana mamı dostu bana mamı lavuşkalarım bana mamını sattı oturdu menge. Bana ucu mamı yok işkav koygen de ki bana kaderliğin ot muydu? Bana boy ot oturdu demen işte menge. Boy. Çünme adam. Mi ot oturdu bu? İyi gelsen tanım yaptım bunu. Çünme adam. Kullesti. Hazır. Bol, insan onu yükre aldı. Bunu optan şey ben dostlar almış ki lan, boca öyle koyayım, eşşe var. Böyle, böyle dostlar hazır uyumuzdan abzorunu kıran sana. Karayla uyuyu abzorunu bana. Ben pon şikopla koyup çıkan ben, pon zaborla grid bulması için. Çünkü şikopla tepesi her bittesi gibi turuyla koyup çıkan ben. Korostan her bittesi gibi dostlar bana. Antamda açık parasıyım böyle de. Böyle. Hemen uyu yollar ya pon turuyla koyayım ben bana. Hamas işteydi, hamas diye mıltıqla, sniperla tıkılgen bana. Çok yıkılı, zeş takıgemizi. Kendi olsa tamı tepesiye koyuyemizi bize. Tamı tepesiye 5'te ana koyuyemeydi. Hazır al kursdama, hazır bergen tamge çıkamayın bize, resurslarımız yok. Seki kursdama, kere. Kullas bana başlaka, bu uyge dostu. Ben eşi koymadım, eşi siz kırladı bu ya. Teleport kırladı içkereyi fakat. Oşak çöm saçım hani taşkari çıkış için nereye kiçkin uyu kurup koyayım oşak teleportu boramadı. Yani ne oldu taşkari çıkamadı sen. Kullan şurada kordilen dostu bana ben aşağı uyu bir zanik yendi. Tomu diyen bir gideti bir tort tamı ya tort demez 5 tamı 6 da türel koyulga ki 5 tane ak koyulga. Yani bir de lütle vurup çürüyordu ya. Oşak koyulga kullas. Yamanamaz çekemez dedi. Bu oldu bana uyumuz hani taşkarsa bana aşağı dostu. Bunun zabor bulan akıgamızı. O ona yakın çıkamaydı çünkü otlanıp zabor vurgamız yani hani aşıp çıkamaydı hiç kim şirketten aşıp çıkamaydı. Eğer aşıp çıkamaydı bana polni türelerimiz var türelerimiz otadı öyle ki. Bunlar şuna koyayım ben. Hani ne oldu uyu çıkıp koyamızı. Bana doğrusu uyumuz hani içe kattı bana hiç kim koyayım ben ulta boyu. Çünkü kattı bu yani çok 40 geliş kıyım bozsun da meşak kıyım ben de. Bana hazır ulta boylarımızı bana akıllı polni kiyer yani kiyimlerimizi kim boyutta arıcılarımızı. Bu da bir iki komponentli, harika resurslu bu da. Yani Mahmut'a bana portrede diyorlarımızı, bana türel tort yani türel bor, yani ortakçı, bunları yani koyalımız hala. Yani resurslarımızı. Bu hamme bor resurslarımız, bu resursları çoçup geçeceğim ben, hamme yok ki çoçup geçeceğim ben resurslarını. Hamme o da resurslu yatıp da, bu resurslarımızı, bana başka bir türgenin kısmı bu da tuttu. Yani bir iki de niçkelerimiz, yani koy koyacağım ben, nefes eksili için misal için, bana maş uyumma, belli bir olmuyor, kimdir, retik bir etip olsa, ne bu da? Babir ham anonima deydi. Boshqa joylarda ham ichkilarda ham resurslarimiz bo'ladi. Endi do'stlar nima qilamiz? Ujo uylarni qurib bo'ldi. Hozircha bir ikkita mana portlatadigan resurslarimiz ham bor-da do'stlar. Men endi hozir uy qidiraman. O'zimizga bitta raid qilishga uy qidiraman. Ko'ramiz endi qidirishga qancha vaqt ketadi. Mayli. Mana dostlar hozir ko'rdinglar o'zingizlar, mana shu odam bilan urushdik. Keyin men bu uyni raid qilmoqchi bo'ldim. Mana uyini yoniga o'zimni raid kipitganini quryapman hozir. O'sha raid qilish uchun tayyorgarlik ko'ryapman. U yog'ini ko'rib borasizlar. Hozir o'sha uyni raid qilaman va yana qanchadan qancha ishkallar boshlanadi.
yomonu bo'ldi, yomonu do'stlar. 3-ga 1 chiqqanman do'stlar, hozir 3-ga 1. Tak. O'l jiraytni boshlaymiz tez-tez. 4 ta mamini olamiz. Yordum bari yordum. İşi yapıl koyanla. O'tirishlar. Yaxshi. Yo topdi. Ha, mantiq krisi bor ekan qolsin. Noh krisi. Hop. Na qaramiz. Vay yapışmıyor ama adam. Ooo raid botmanın raid. Biraz uyuyor var koyayım bununla şartlama. Bo'ldi mana do'stlar, uje resurslarimizni save qildi. Bilib turman, hozir kris o'tiribdi, hozir qaranglar. Kris o'tiribdi, bilaman. Hozir qaranglar. Tutqotganda
bo'ldi. Tırmayan vaziyat bu oluyor. Bu şikayetle kopya gitti bir adam. Ah, ikincisini öldürem adam. Nişte adam geldi bu ötke. Aç hamma halk geldi bari bu ötke. Hamma. Burası nişte adam şikayet kotuyor adam yok. Kriseli. Hemen sonra arkadan öldür hadi varını kur. Oy oy. Böyle ötte resurs komadı. Yüge taşı böldü ama sana. Arkadaş atlayalım da. Orumda tuttu. Bitti neyse bile bana kareledi işte abi kapkanlar. Gap ya gap ya. Özümge koyulu kapkittim lan. Özümge koyulu. Hop. Ya ha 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 ha. Tazı yığılıp oldu. Ben işte tinç kim uyu var o kadar dedi ki yani kayıt gelene. Türellerim kimler öldürdü şu anda? Bir ihtik koyma gemer o türeller. Açı uyuturken türeller ki bar bol bir şu anda. Oh, you're a long way.
Xullas do'stlar, o'zingizlar ko'rdinglar, reytlarni yaxshisini o'tkazib oldik, ham reyt ham qildik, uy ichidagi narsalarni hammasini ham oldik va boshqa reytga kelgan antireyderchilarni ham o'ldirib, hamma aruchalarni yig'ib, o'zimizni uyimizga olib bordik. Xullas, reytdan ham yaxshigina foyda ko'rdik va boshqalardan ham yaxshi foyda ko'rdik. O'sha aruchi, avtomat, har xil branjlet, kiyimlardan ham foyda ko'rdik. O'sha bu urush vaşa ko'p cho'zildi. Men endi qisqa-qisqa ko'rsatdim, lekin juda ham uzoq cho'zilgan, bir soatmi, bir yarim soat urush cho'zilgan. Hamma odam odamlar kelib, har xil ishkallar bo'lgan. Endi ko'p joyini ko'rsata olmayman, chunki ko'p joylar ham zerkarli bo'lib qoladi, ham midegi tegib qoladi. O'sha uchun faqat kerakli joylarni ko'rsatdim. Xullas, uy topolmadim raid qilishga. Hozir to'xtaydi do'stlar, bitta narsa bor edi, ochib ko'raman. Kapsula ochib ko'ramiz, kapsula. Nima uchun ekan? O, ne verdi? Tematik turir. Belki metal verdi. Üç tanesi verdi. Yer taşıyımız var. Hoş bana dostlar, endi videomuzdan ısıq kaynoq nuqtasiga yetib keldik dostlar. Ming bor uzr, endi videomizni sal kamroq bo'lib qo'ygan bo'lsa dostlar, endi u videomizni materiallari juda ham ko'p bo'lgan edi, lekin bu deydi kerakli qiziq voqealar juda ham kam bo'lgan edi. O'shaning uchun faqat qiziqarli yaxshi momentlarni qo'ydim dostlar. Agar nima deydi poddeshki berib like bosib qo'ysanglar, biz harakat qilamiz bundan buyog'iga yaxshiroq nima deydi video ishlashga va yaxshiroq ko'proq nima deydi vaqtli chiqarishga do'stlar. Mana hozir biz boshqa youtuberi videosini ko'ramiz. Bu youtuberi ham Rossiyaning youtuberi bu, o'sha rus youtuber. Bu rus youtuber ham bizga o'xshab bitta serverda videoga oladi. Uni ham podpischiki bizda ancha ko'p. Bir 400 qanchadir ming podpischiki bor rus youtuber. Xullas, bu rus youtuber bizani uyimizdan raid qilgan ekan. Hozir biz ko'ramiz, baho beramiz va sizlar bilan birgalikda qanaqa raid qilgan, qanaqa nimalar qilgan. Hozir bizani uyimizni yonida yugurib hozir ko'ramiz birgalikda. Ketdi qani. Ha, aytgancha bu videoni to'liq variantini, to'liq ssilkasini video opisaniyasiga qoldiraman. Agar kimda-kim sochiga to'liq ko'rmoqchi bo'lsa, bemalol ko'rish mumkin bo'ladi. Xo'p, qani biz boshladik. Xo'p, ketdi. Vale degan youtuber bu, Vale. Qani? Я же очень хорошо. Это мина. Наqa minalarni qo'yganman. Oxirgi vaqtda chiqib ketishdan oldin. Endi minalarni qo'yganimni sizlar ko'rmagansiz, videoda ko'rmagansiz. Сам подорвался. У меня есть спальник есть. Yomon qiynashadi, lekin bor yomon. Mani uyimni raid qilishmoqchi edi, mani uyim. Ой, я встал ещё на одну. Иди, реанимируй. А ты видишь, да, сколько их? Да. Разминировал. О, корешат-то валя. Смотри, сколько он здесь наставил. Минное поле. Да. Стой, около меня только не взрывай пока. Вот еще одна. Блять, я его могу мина ходить, даже я ба. Я боюсь. Короче. Че смешно. Кидали же он тут паник есть. О, я на что-то мина. Че смешного? Сам подорвался. У меня здесь спальник есть. Да. Сука. Подожди. Хдрот это мина. Подойти к этому забору поближе. Блять, еще одна мина. Сколько у него здесь? Слышь, это я еще взрываю. Я уже себя лутаю. Ой, а куда это? Здесь нету их турелей. Ну, прям здесь, с которой стороны я лезу, нету. Но турелек реально много. А ПВшки у него были, кстати? Да, ПВшки вроде были. Да, а куда ты залез-то, ё-моё, я же посмотреть просто. Ладно, давай так. Там можно было, кстати, обойти. Так, турели по всему периметру. Ага, а турели мод. Ну, его дом попроще смотрится. Турели только надо взрывать и все. Турели только много. Смотри, насколько он гений. Тут даже гантрап стоит. Промин не забывай. А что это за кибитка такая тут? А, был просто телепорт хабил кибитки, да? Бы ещё нартёвич добавил. Ну, вообще, в идеале, на самом-то деле, стенку бы бахнуть. Либо со стороны шкафа, короче, сносить. Я не знаю, канаклы, бьёдан, канаклы, уже гений, я же полный. Мы можем взять реально сейчас просто ракетницу и отсюда начать сносить. Да, вот слева турель против. Отчик керей вам турель взяли. Вот. С болтом. А, бы мина. Вот скараттери. Камни попрятал. Ну, было весело. Слева надо выносить вот эту. Один.
Ну вот здесь она где-то. Вот блю турелла на клышма, вот портла ты шмахч, да? Турелла на портла тап, хамаса на кейсе, как перешат. Бля, еще с другой стороны. Ладно, давай ты одну сторону будешь носить, я другую. Давай, да, турелла на клыша. Что с забором прям осталось? Ну здесь похоро... Не взор... Да, ты не взорвал. Я мог и нарешать для кем, так, а я тут дальнюю вынес, нет? Халян турель портли, что? Уж кейч хурм бат. Все, видимо, ломать. Хотя вот... Уж кейч хурм. Ай, так, золотая сейчас? Давай, давай. Нашел? Вот, вот, подо мной, вот здесь. Все, все. Тут мины тоже, наверное, будут? Да, да, тут, тут. Ну я уже тут парочку это... А самое... что там горит, кстати, смотри. Где? Не видишь забор? Так, рассвет. Нет. Ахахахаха, попал вечно, зашибись. Курдила, попала, курдила, я думаю, надо взорвать. А, давай. Я думаю, что вот это, наверное. Раз закинали, что ли, я. Сверху. Ты с красной остались? Девор, ларм, занап, зып, крышу от тужи, юн, зиги. Вот она, вижу. Арбиодиан, турель, вот. Пальцы получил. Вот ее отсюда можно. Свалилась. Или еще пройдем. Турель, бзд, что? Стой. То есть левее вот надо идти. Мальчик, битта, ульгрома, я нам. Уже почти кеч болуд ham charchudimam. Faqat tashqarisi e'tibor bergan bo'lsangiz, faqat ko'chaning tashqarilariga minalar qo'yib tashlaganman. Minalarni faqat mana ichkariga qo'ymoqchi edim. Mana tiqqilib, mana ko'p qo'yib tashlamoqchi edim bu yerlarga. Lekin sal pul vaqt yetmadi, ham charchudim men. Bari bo'lib bo'ldi, tushib ketdim. Shu mana hozir ko'rasizda youtuber, uje rus youtuberi raid qotdi bizani uyimizni. Bu youtuberni men ko'rib boraman, polni nima qanaqa ham misolchi ko'p kontentlarni qanaqa kim qanaqa qiladi deb o'sha rus youtuberlardan ko'p ko'raman, o'rganaman. Вот, нормально. Что тогда куда? Сюда? Давай вот сюда. Не, давай не сюда, наверное, давай вот сюда. O'ylash otamiz, haqiqa raid qilamiz. Ну, красная заряжена, вот зашибись. Давай. Хоп, поле же, наверное, яркий. Какие бустерки сейчас можно строить? Стой, подожди, с той стороны тоже что-то так? А, нет, можно. Да, слышишь? А, что это? Это 100% донатер. Донатор. У него входа нет, у него ТП, походу, просто. 100% донатор, что ли? Без разницы, куда взрывать. Не, вот. Тоже донатор, типа вот тут. Вот сюда будем бах тогда, по входу или как? Лекин узун плюм не вас, да? Уже обили товар, да. Чуть ли бзя, худо, мать ютубер Йошан, а на камзе, на мадида. Ютубер мзе. Ох, еда. Ko'rdinglar, tashqari chiqish xato u tomiga, tomida вообще qiynaladi, bir tomiga chiqa olmaydi ham. Sekin kirib borishyapti. Bu 3 qavat va 4 qavat qilganman-da. O. Давай, сишка мы сейчас. Bu yo'g'i уже EVK уже. Eng qiyin anaqasi. Metal, metalli yuqoroq. Sifati yuqoroq. Давай, две сишки накинем, ракетами добьём. Я на ну, получается, наверное, здесь где-то уже будет лут. У тебя сколько осталось? 10 ракет. У меня 12. Но нам не хватит, да, получается, в любом случае. Бля, шунда матч кет кенда клана рейд клешота. Дуже ма ю ма, дуже ма офлайн ма, бот. Ма офлайн буян рейд клешот кем усе теме. Бля, матч кет от кенда дуже сагат не чиде, кечиде. Бля, дуже бунданам кечи башта от кем усе. Дуже хам адамлям кем, дуже ит барбе от кем усе. Ант рейд кем, вообще адамле кем ят. Уз келиш кереге, дуже пет кечи дуже. Давно келиш кереге да. Буд яну адамле кем хаз серверде да яну. Дуже адамле кем буян петте. Бля, краб уйнешер кем. Если у тебя 12, то нам хватит. Нет, у меня 2, в смысле. Ну, 12 в сумме у нас. А разве девар? Ну пойдем вместе с взрывчаткой. Он уже ховада, портлет, кичере обкеляда. Ой. Так мы что, взяли тогда, получается, еще взрывчатки? Не на обкелись, да. Продолжать. Опа. Это, по-моему, как раз на этот дом. Ну, а сейчас посмотрим, кто там. Ну, там они особо не побегают по территории, там турели стоят. А уже антрейдер целики ган. Бошки они особо не побегают. Бошка леки ган, да? Ох, кем дармина есть, что? О, и попался. Это он на нашем же острове живет чуть подальше. А где? Тоже что? Он умер-то. Вон, я вижу. А, ну, смотри, МВК свет. И там кто-то еще. Гранат много. Он на антирейд точно шел.
Дабл. Почти, почти. Я красный. Но я его накоцал. С ракетницей, если что. Там нет кругового движения, поэтому... Бомба тишкерей иду, что ли? Бомба тишкерей. Kalla ishlamagan mana shu bor. Ha, basharasi qarab o'zi ham o'lib ketdi. Bomba otganda ularda shu odam. Mayli. Portlatchot hali ham mana uyimmi? Uje barcha lutovoyga kirish kerak uje. Ayo, hali kirmadi. Ana endi kirish kerak adashmasam. Опять, опять шпикер, опять второй раз уже взорвался. Я думаю, у него жопа горит там, если честно. Все, лут. Да, да, больно. Лут, лутовой крышта. Это нычка, что ли? Нет, рез есть. Ну, походу, нычка есть. Эхе-хе-хе, нычка есть. Там даже хан лут ларов водки койма я балека. А вот три сишки было. Что-то как-то очень мало. Турели, окей. Как-то подозрительно мало, да? Угу. Наверное, нычка. Какую идею тут искать? Компонентов типа не было вообще. Наверное, нычка. Талты, талты, талты. Только где... Uy. Uy deb yozib qo'ydi. O'qi, brat, ishga o'qi, mana shu o'rislarni o'rgatasiz, mana shu o'zi tetilligi bor. Kedu tuskать? Компонентов типа не было вообще. Ну, сложно. А, ну вот есть тут какие-то. Сейчас это самое... Не, компонентов, да, там копейки вообще. Ну что тогда? Компоненты забираем. А шкафов не другой? Бля, энди уже мана рейд қилишди, уже лутовойга киришди. Энди бу ўйлашот уже ничкада, да, тўғри ўйлашот, ничкада. Чунки бу томни шунча қатти уйди, ресурслар кам, камсил ишким кам бу, мисолчи қатти уйга ресурс, мисолчи аржола бор, лекин булар нима қидиради? Булар портлатгичга кетадиган ресурслар қидиради. Порх, сер, угл, шунга ўхшаган нарсаларни қидиради булар. Bu narsalar yo'qmi? Demak, bo'ldi, resurs kam degani. Men bu resurslarni mana bekitgan, mana nichkaga bekitgan. To'g'ri, bular mana nichka deyshotdi. Lekin hozir mana qidirishadi, nichkalarni qidirishadi, juda yon shkoflarni portlatib ko'rishadi. Lekin mana nichkani bu yoqqa bekitmagan. Men bilardim, bu yoqlarni ham shu nima deydi, mashqot uyimi raid qilishgandan keyin boshqa nichkalarni ham qidirib, hammani raid qilib ko'rishadi, portlatib ko'rishadi deb men boshqa joyga bekitganman. O'ylanglar, qayerga bekitgan, kommentariy yozib qoldiringlar. Были. Квадрат, слушай, а он не мог квадратные шкафы? Ну, раз квадратные шкафы, значит, вполне вероятно, да, что да, он да. Мог заныкать один из шкафов просто лут основной. Поэтому нам, походу, шкафы вполне вероятно, он мог вообще вот здесь оставить, смотри, вот в этом шкафу. Прикинь, вот в этом шкафу нычка была. Это будет смешно. Чё, тут пусто? Ага. Xullas hozir mana tushuntirib o'tdim. O, VIP превышает лимит игроков в шкафу, поэтому дает хасабил VIP сын дотта, дает хасан. Мен ман YouTube ga chiqdim dedi. Xo'sh, mana hozir nima qilishadi? Hozir hamma shkoplarim, turburcha shkoplarim hammasini anaqa portlatib chiqishadi. Resurs topishmaydi. Yetmaganiga o'sha mana ko'rasiz, hamma o'rogan, nima deydi, anaqalarni ham portlatishadi. Turellarni chunki shkoflarni yopib turadigan turellar bor edi. Turellarni ham portlatib, shkoflarni ham portlatib ko'rishadi, lekin bitta ham resurs topishmaydi. Bu yoqda resurs pasti yo'q. Bular hozir shuncha ketkizgan rasxodini qoplamaydi. Hali asal oxirog'iga qana qilamiz tak. Qatta уже yetardi. Mana и подкопим и забахаем. Главное, чтобы нас, конечно, не зарейдили. Но дом здоровенный, который нужно сосить. Ставь лайк. Тахтеля. Как-то пока не очень. Всякими. Может быть, завтра что-то не везет. Вот сегодня, допустим, так хоть забахать этот дом. Просто многие в комментариях, знаешь, часто пишут о том, что у нас и купные рейды, и всякое такое. На самом деле нет. Бывает то, что везет, бывает, что не везет. Вот сегодня, допустим, нам конкретно днем не очень везет. Может быть, завтра не везет. Получше ситуация. Xullas mana bu aytyapti. Sochi har videolarda ko'rganman, juda ham nima deydi, raidlar qilganda vaqti zo'r-zo'r foydaga kirardi. Keyin bularga aytishardi, o'sha kommentariyada yozishardi. Sen nima deydi, prosta anaqa raid qilsan, uylarni podstanova, o'sha bu rejalashtirilgan, sochi senga, sochi adminlar tomonidan yo'q, oddiy o'zing sochi podstanova qilib o'zing uy qurib olib, ichiga pol yaxshi-yaxshi resurslarni nima deydi, bekitib, o'shani raid qilib, tifa foyda ko'rasan deb o'sha odamni yozishardi. Mana bu aytyapti, misol biz patsanova qilmaymiz. Hamma raidlar pachestni, mana o'zingizlar ko'rdinglar, mana bugungi raidimiz vaqti o'xshamadi, minusi kirdi deyapti. Mana o'zingizlar ko'rasiz, mana o'zi tan olib aytyapti. Bu degani o'sha bizani uyimizni raid qilib, minusi kiradi, mana bilatishki. Mana ko'rdinglar, mana rastni vajaga qo'yinglar.
Endi biz azizchi bo'lsak, o'pitimiz bor, biz misol uchun oldindan bilamiz nima bo'lishini, o'shaning uchun ham oldindan bilganimiz uchun ko'p narsalarni bekitishga harakat qilamiz. O'sha resurslarimizni misol uchun bekitamiz, keyin safar kirganimizda misol uchun katta uyimiz raid bo'lsa ham, lekin nechkada o'zimizning glavniy resurslarimiz turgan bo'ladi. Ko'p bunaqa vaziyatlarda shunaqa bo'ladi, do'stlar. Endi nima deydi, maqsad nima edi ko'rsatish? Endi mana o'zi bir bo'lib qoldi. Mana mashina ham misol uchun oldin hech misol uchun youtuberlar hech bizani nima deydi uyimizni raid qilib ko'rmagan edi. Mana birinchi marta o'zimni uyimni mana cheris boshqa youtuber orqali raidlarni ko'rdim. O'sha uchun ham sizlarga ulashdim mana mashina raidda. Endi sal nima deydi ekran video sal xirra bo'lgan bo'lsa ming bor uzr, chunki bu maksimalni mana HD format o'zi maksimalni chiqarib bergan anaqasi shu o'zi. Agar sal xirra bo'lib qolgan bo'lsa ming bor uzr do'stlar. Xullas shunaqa mana rastcha rus youtuber ham mana bizlar uyimizdan raid qilib minusga kirib mana hozir auditoriyasiga yetib o'tiribdi. Mana bizda ham xuddi shunaqa minus deb o'p turadi deb mana etib turibdi. Bu minus qayerdan oldi? Bu minusi bizani uyimizdan oldi. Xullas shunaqa O'zbeksiylar deydi-yu. Xullas agar video yoqqan bo'lsa likelar ayamasdan bosib qo'yinglar do'stlar. Mana mana shunaqa ko'proq rast o'yinlar video ko'ramiz desanglar albatta like bosib qo'llab-quvvatlanglar do'stlar. Va qanaqadir fikringlar, qanaqadir taklifingiz bo'lsa videoni kommentariyasiga yozib qoldirsangiz esinglardan chiqasin. Kanalda yangi bo'lgan albatta obuna bo'lib qo'ying do'stlarim. Yuqorida qo'ng'iroqcha bosib qo'ysanglar mana shunaqa yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Keyin do'stlar boya aytdim misol uchun nechkami qayerga bekitdim deb o'sha kommentariyada yozib qoldiringiz dedim. Mana hozir ham aytib o'taman. Nechkami esingizda bo'lsa birinchi streamda ko'rgan bo'lsangiz, birinchi streamda o'sha qurgan uyim bor. Keyin videoni boshidan ko'rsatdim sizlarga misol uchun mana mam uyim o'sha tipi gnit bo'ldi, keyin raid bo'lmabdi vabshe deb. O'sha yerda nechki bor o'sha yerda diqqatli bilan ko'rganlar nechki bor o'sha yerda o'sha uyimda nechki bor o'sha yerga bekitganman resurslarim hammasini o'sha birinchi uyimda-da xullas. Xullas shunaqa do'stlar. Rust o'yinimiz mana va nihoyat o'z nihoyasiga yetib, xudo xolisa endi keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.